Assalomu alaykum. Grandeur HG avtomobilimiz 2012-yil, atigi 96 ming kilometr yurgan, yoqilg'i benzin. 2.4 объем. Grandeur HG so'ragan akalarimizga benzin, qora panoramasi bo'lsin, qora rangli bo'lsin degan Grandeur so'ragan akalarimizga video tashlab qo'yamiz. Mana 6 million 900 ming won, dollarga 4800 dollar bo'ladi. Grandeur HG so'ragan akalarimizga orqa signalsi elektr isitadi. Multimedia boshqaradigan funksiyasi bor. O'ta keng salon. Oldi signallar, eshigi besguchi dastur bor. Signallari электронный. Eco rejim, sport, komfort rejimlari bor. Rullari isiydi. Oldi signallari ham isitadi. Monitor, start stop mavjud. Black Tax, Hi-Pace, kattagina panorama tom, бежевый salon, кожа сиденье. Grandeur HG so'ragan akalarimizga video tashlab qo'yamiz. 6 million 900 ming won, 4800 dollarga Grandeur benzin 2.4 объем li mashina.